Bugungi yangi obyektimizda yangi remont, remontdan keyin hech kim yashamagan va kvartiramizda to'liq attachmentdan foydalanilgan, ya'ni umuman aboy ishlatilmagan. Hozir men sizlarga kirurishdan boshlab video obzorini qilib beraman. 72 kvadratli kvartira, kirurish vhodnoy eshigimizni ko'rayotganingizdek, prixozhkamizda ham mana shunaqa devorlarimizda attachmentlari ishlatilgan. Keyin kirishimiz bilan chap qo'limizda o'zini встроенный shkaf qilingan, lyustralari ilingan va kirishimiz bilan shunda to'g'rimizda bo'lsa oshxonamiz joylashgan. Oshxonamizni o'zgartirib olgan, planinovkasi ko'rayotganingizdek uzun qilingan, bu yerda o'zini pech, mikrovalnovka pech gazlari qo'yilgan, kir mashinalari qo'yilgan, ko'rayotganingizdek mebel texnikalar qilingan, bu yerda ham to'liq attachmentdan foydalanilgan. Oshxonamizda bemalol ovqat tayyorlab, shunda yonida ovqatlanib o'tiradigan joyi bor. Bu kvartiramiz Shayxontohur tumani markaz 15 da joylashgan, shunda yo'lni yuzidagi 9 qavatli domlada mana. Shunda 9 qavatli dom. Shunda mana shu domimizning orqasida Abay Krugi joylashgan. Abay Krugdan kelganingizda yo'lni yuzidagi mana shu 9 etajkani 6-chi qavatida joylashgan. Bu kvartiramiz 72 kvadrat, 3 ta polnotsenniy xona. Kirishimiz bilan keyin to'g'rimizda bu ko'rsatgan joyimizda bitta zal. Katta zal ko'rayotganingizdek mana shunaqa chiroyli lyustralarimiz ilingan bu yerda, keyin balkonimizni ochib yorib katta zal qilingan bu joyimiz. Mana bu televizor zonamizni ko'rayotganingizdek o'zini mana shunaqa mebellari qo'yilgan, bu yoq tarafida polchni qilib mebellari qilingan, keyin kirishimiz bilan shunda o'ng qo'limizda katta o'zini sanuzel joylashgan, jakuzilar qo'yilgan, ko'rayotganingizdek bitta katta sanuzel qilingan, ichida televizorlar ham qo'yilgan. Keyingi xonamiz bo'lsa bu bolalar uchun bitta spanli. Bu spanlarimizdan o'zini ko'rayotganingizdek shkafi qo'yilgan. Va 3-chi xonamiz bo'lsa ota-onalar uchun mo'ljallangan spanli. Ko'rayotganingizdek bu xonamizni o'zini mebellari qilingan va bu xonamizda ham to'liq attachment ishlatilgan, ya'ni umuman aboy ishlatilmagan bu kvartiramizda. Mebelimizni mana shunaqa tepalari bilan qilingan, ko'rayotganingizdek ikkita burchaklari oynali qilib juda chiroyli chiqqan. Albatta, qilingan remontni baholab o'tish unutmanglar, 1 dan 10 gacha kommentariyada yozib qoldiringlar. Qanaqa chiqqan attachment, to'liq qorgan yaxshimi yoki joylarida aboy ishlatgan yaxshimi? Sotilyapti, biz reklama qilib berdik, reklama asosida joyi egalaridan mana shu telefon nomerlarini yozib qo'yamiz, bemalol telefon qilib to'liq ma'lumotni joyi egalaridan olasizlar. Hammaga rahmat, kuningiz xayrli va barokatli o'tsin. Sizlar bilan Real Estate Murod.